Ko'zlar tomonga o'tdik, like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar, mana. Qanchalik qo'yimiz yirik qo'ylarimizdan mana bu yo mana qizil qo'ylarimizdan. Demak, ona bola. Hammasini bolasi bittadan, akamizga anchagina serob bunoq qo'ylardan. Qo'ych bollari ham anchagina kattaroq bo'lgan, e'tibordani zo'rroq qo'ylarimizdan. Qanchadan 2 million qanchadan dedingiz? 2 million 100 ming so'mdan. 2 million 100 ming so'mdan narx aytilayotgan qo'ylarimiz mana bolachalar. Bolachalari ham e'tibordan zo'rroq. Shuni bolasimi shu qanchadan? Mana qizil mana shuni bolasi demak. Bozor qancha narx berdi? 18 shunisiga demak 18 1 million 800 ming so'm bozor narx berdi. Demak berilmagan. Bunisini bolasi bu? Xo'sh, bu ham qo'chqo'rmi? Moda, moda. Urg'ochi, ko'paysin variantdan. Bunga qancha narx berdi? Kichkinaroq ekan bu. 17 1 million 700 ming so'm bozor narx bergan. Demak berilmagan. Bozorimiz anchagina qistalang. Xo'sh, mana orqalardan ko'rinish. Bularni mana uni bolasi bu demak, maydacha. Shu, shu. Bunga qancha narx berdi? Buni ham 17. Demak eng arzoniga 17, eng yuqorisiga 19. Shunaymi? Bozor narx bergan demak, mana bolachasi. Buni ham bolachasi, buni bolachasi anchagina kichkinaroq, lekin bularni bolasi anchagina yirikroq ekan mana ularning bolasi. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz aka? 97lik. 300 77 53 telefon qilaverasiz, demak narxlari kelishtirib beriladi. Xo'sh, Qo'chqo'rda qanchadan bo'ldi? Qanchadan aytamiz bularni? 800 dan. 800 ming so'mdan Qo'chqo'rni kirasizmi? Yana bormi undan uyga? Yo'q, bu bor shu. Bor shu, bor demak 2-2ta. Ona bacha bor. Qo'chqo'r, Qo'chqo'r ikkalasi ham. Qo'chqor ikkalasi ham Qo'chqo'r. Narx qanchadan aytilibdi bularni? 800 dan. 800 ming so'mdan. Bozor qanchadan so'rayapti? Bozor 650 ming, 700 mingdan so'rayapti. 650 ming, 700 ming so'mdan demak bozor narx bergan, demak berilmagan 2 ta Qo'chqo'r baramiz, yosh barlarimiz bilan. Telefon nomerini ayting. Telefon nomeri 91lik. 91lik. 447. 447. 52. 52. 91. 91. Telefon qilaverasiz 2 ta Qo'chqo'r chaqamizga, demak boshqa yo'q. Ona bolasi bor demak uyga. Shunaymi? Bormi ona bolasi? Xo'sh, buni qancha aytamiz aka? 2,5 million. Bittadan bolasi? Ha. Demak bolasi bittadan. Qoraquloq qo'ylarimizdan mana. Qo'chqormi qoraquloq? Urg'ochi, ko'paysin variantda. Bozor qancha so'radi buni? 22. 2 qorin, 3 qorin tuqqan. 3-chi qorin. 3-chi qorin orqalaridan ko'rinishi. Mana, e'tibordan so'roq qo'ylarimizdan. Xo'sh, unisiga qancha narx berdilar? 1 million 650. 1 million 650 demak keyingisiga bozor narx bergan demak berilmagan. Hozir orqa qismini ham ko'rsatamiz uni ham. Mana bolachasi. Mana bolachasi. Bolachasini e'tibordan zo'rroq ekan mana uni ham. Xo'sh, bormi to'g'ri telefon nomeringiz? Ayting. 97lik. 307. 34 17. Telefon qilaverasiz, demak narxlari kelishtirib berib qo'roq. Ikizaklar ham bor. Adres qayer? Sherda Kogon o'zidan akamiz, demak akamizni uylariga telefon qilsangizlar, demak to'liq adresni akamizni o'zlaridan olasizlar. Ona bola ikizaklardan ham bor akamizni uylariga, demak narxlari kelishtirib beriladi. Mana uzoqdan ko'rinish qo'ylarimiz. Xo'sh, bunisi ozgina kichkinaroq, qoraquloq anchagina yirik ekan mana qoraquloq qo'yimiz. Xo'sh, demak keyingi qo'chqo'rimiz 3 million so'm narx aytilayotgan qo'chqo'rlarimizdan anchagina boqilgan mana. Kashdan sevet qo'chqo'rlarimizdan bu. Xo'sh, 3 million so'm narx aytildi. Bozor qancha narx berdi? Bozor 2 million 600 ming. 2 million 600 ming so'm to'qol variant kal. 2 million 600 ming so'm necha yoshar bo'lgan? 3 yoshar. 3 yoshar. 2 million 600 ming so'm demak bozor narx bergan, demak berilmagan mana qo'chqorimiz. Xo'sh, anchagina yirik qo'chqorlarimizdan desak ham bo'ladi, e'tibordan zo'rroq. Joy versa o'lchandimi yo'qmi? O'lchandimi yo'qmi? Yo'q, o'lchanmagan. Xo'sh, taxminan 80 kilo atrofi, 85 kilo atrofiga chiqib qoladi qo'chqorimiz mana shu. Xo'sh, bormi telefon nomerimiz qiziquvchisiga? Yo'q, bozoringizni bersin. Buni qancha aytyapsizlar? 2 million so'm narx aytilayotgan turadigan qo'chqorlarimizdan mana bu. 2 million so'm shohdora. Xo'sh, bozor qancha narx berdi bunga? Qancha ko'rdiyaptilar? Qancha so'radilar? 1,5 million. 1,5 million. Demak 1,5 million so'mga berilmagan. Xo'sh, joy versa taxminan 70-75-70 kilo atrofiga chiqib qoladi. Bormi telefon nomeringiz? Ha, bor. Ayting. Sotildi. Sotildimi? Qanchaga? Mayli, haybatchi. 15ga. Bo'ldi, sotilgan bo'lsa yaxshi. Bozorlaringiz bersin. Xo'sh, demak keyingilarga ona bola qo'ylarimiz. Akam qanchadan aytyapmiz? Assalomu alaykum. Ona bolani qancha aytyapsiz? Bilmayman, egasi ketgan. Egasi ketganmi? Xo'p, egasi ketgan ekan, lekin ona bola ekan bera. Xo'p. Bo'ldi, bo'ldi. Bular ona bolami? Yo'q, yo'q. Bu bug'uz. Yo'q, qisir. Qisir ikkalasi. Ikkalasi ham qisir. Anchagina boqilgan qo'ylarimizdan ekan mana. Mana unisi. Qancha aytyapmiz buni? Qisirni. 3,5 million. Demak qisir qo'yimiz 3,5 million so'm. Mana orqalardan ko'rinishi. E'tibordani zo'rroq. Barasichi? Barasi. Urg'ochimi bu? Ha. Urg'ochi? 1 million 700 ming so'm narx aytilibdi bu. Xo'sh, bozor qancha narx berdi bu yirik qo'yga? 3 million so'm. Berilmadi. 3 million so'mga demak berilmagan. Yaxshi boqilgan qo'ylarimizdan mana 3 million so'mga berilmagan. Xo'sh, bunichi?
1 million so'radilar. 1 million so'm baraga naq berilgan. Barani ham aytib o'tamiz. Bormi telefon nomeringiz? Yo'q. Bozoringizni bersin. 300. Qanchaga sotdinglar? Sotildimi? Sotdingizmi? Qancha? 1.5. O'zmi? Yo'q, bu qo'chqormi? Qo'chqor ekan, 1.5 million so'mdan qaytilibdi mana. O'sha shakka o'tmagan yosh barra ekan bu. Qo'ysh, bozor qancha narx beribdi bunga? Bozor 13-12. 13-12, 1 million 300, 1 million 200 ming so'm bozor narx bergan, demak, berilmagan qo'chqorlarimizdan mana, zo'roqdan ko'rinishi. Qo'ysh, bormi? Bittami yo yana bormi? Bitta shu. Bitta shu. Qoldiramizmi telefon nomer? Ha, ayting. 97lik. 282. 282. 90-93. 90-93. Duraga. Xo'sh, telefon qilaverasizlar akamizga, demak, bitta ekan. Xo'sh, bu qancha bo'libdi, qora quloq? Assalomu alaykum. Egasi ketgan. Bo'ldi, egasi ketgan bo'lsa mayli. Xo'sh, echki qancha bo'lgan? Bitami, ikkita bolasi? Ikkita bolasi 900 ming so'm. Demak, ona bola echkimiz, ikkita bolasi, demak 900 ming so'mdan qaytdi. Bozor qancha so'radi buni? Mana bolachalar. 750 ming so'm bozor narxi. Bunisi bittaligi. Bittaligi qancha? 800 ming so'm. So'raganlar qancha bo'ldi? 600 ming so'm, demak bozor narxi bergan mana. Ona bolaning ikkinchisi bu bittaligi. Bunisi ikkitaligi. Xo'sh, telefon nomer bormi? 99. 99lik. 377. 64 20. 20. Telefon qilaverasizlar, ona bola echkilarga qiziquvchilar. Ikkita bolaligi ham bor, bitta bolaligi ham bor, demak echkilarimiz. Xo'sh, ona bola qo'ylar qanchadan bo'ldi egizlar? Qaysi biri? Qaysi ikkita tuqqan, qaysi bitta tuqqan? Ikkita tuqqan. Xo'sh, so'ri qo'yimiz, demak, ikkita tuqqani. Mana bolachalari. Mana u bittasi, bittasi umi? Ha. Mana, bittasi sur ekan mana. Yetib qo'ychalasiz. Ha. Bozor qancha so'radi? Shu aytdi. Narximi aytdilar. Aytilishi qancha? 3 million so'm. Bozor narxi bermagan. Ha. Qora quloq qancha? 2 million deydi. 2 million qora quloq. 2 million qora quloq bolachasi qo'chqorcha. Mana, zo'roqdan ko'rinishi. Bozor qancha so'radi? Bozor 1600. 1 million 600 ming so'm ona bolaga bozor narx bergan, demak berilmagan, bolachasi qo'chqorcha. Uni bolalari qo'chqormi, urg'ochimi? Urg'och. Ikkalasi ham urg'och. Xo'sh, bormi telefon nomerlaringiz? Telefon nomerlar bor. Ayting. 97lik. 97lik. 181 25. 181 25 14. Telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi. Ona bola qo'ylarimizdan. Sal odam ko'pligi uchun ko'rsatib bo'lmaydi qo'ylarni to'lig'ini. Mana bolachalar. Xo'sh, narxlari kelishtirib beradi so'ri qo'ylarimizdan unisi. Bunisi qora quloq qo'ylarimizdan. Xo'sh, bular qanchadan bo'libdi tog'a? Olindimi yo? Sotiladi. Qanchadan aytamiz barlarni? 1 million 100 dan. 1 million 100 ming so'mdan yosh barlarimiz urg'ochim bular? Qo'chqor barlar. Qo'chqor barlar. Nashtasi qo'chqor, hammasi qo'chqormi yo? 3tasi qo'chqor. 3tasi qo'chqor. Bu urg'ochmi? Urg'och. Mana urg'ochi, mana 3tasi demak qo'chqor. Qo'chqor. 1 million 100 ming so'mdan narx aytdi. Bozor qanchadan narx beribdi ularga? Mana orqa. 850 ming so'mdan beribdi. 850 ming so'mdan, demak bozor narx bergan, berilmagan. Bunisichi? Bug'oz. Bug'oz qo'yimiz. Qancha aytamiz uni? Bu ham 1 million 100 ming. Oriq ekan. 900 ming savdo bo'lgan. 900 ming so'm, demak keyingisiga ham savdo bo'lgan, demak berilmagan 900 ming so'mga. Sal oriqroq ekan. Aybi shu. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? Bor, bor. Ayting. 93lik. 93lik. 688. 355. 355 telefon qilaverasizlar, demak 3tasi qo'chqor, bittasi urg'ochi, bitta bug'oz qo'yimiz ham bor akamizga, demak narxlari kelishtirib beriladi. Shuna. Mana orqalardan ko'rinishi. Buxoro uzdek bo'lsangiz chiqadi. Ona bolalar qanchadan bo'ldi tog'a? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanchadan bo'ldi? 1 million 600. 1 million 600 ming so'm. Xo'sh. Bunisi bir, bunisi chi? Bunisi ham shu. Ikkalasi ham bir xil. Demak 1 million 600 ming so'mdan narx aytilishi. Bozor qanchadan so'radi bular? 1.5. 1.5 million so'mdan bozor narx berdi. Demak mana bolachalar anchagina yigitroq bo'lgan mana uni bular. Keyingisini bolasi anchagina kichkinaroq mana uni. Moda uni, buni erkak. Xo'sh, bunisi qo'chqor, qora quloq, demak qo'chqor. Unisi urg'ochi bolasi. Urg'ochi. Hozir bu yoqdan bitta. Mana, mana bu bolachasi, demak urg'ochi. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz tog'a? Bor. Ayting. O'z kesi ukam? Xo'p. Xo'sh, qo'ylarni orqa tomondan ko'rinishi. Bunisini e'tibordan yaxshiroq. Uni sal o'roqroq ekan. Bolasi anchagina yirroq unisini. Bozorlaringizni bersin. Mana keldi. Mana telefon nomeringiz. Telefon nomerini ayting, o'zingizni. 99lik. 99lik. 661. 661. 43. 43. 67. Telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi. Ha. Xo'sh, ona bola hech qancha bo'libdi, xo'jayin? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ikkita bolaligi. 1 million. 1 million so'm ikkita bolali. Demak bunisichi? Bug'ozni 900. Bug'oz 900 ming so'm. Bozor qancha narx berdi? Hozir bo'lgan yo'q. Narx bo'lmaptimi o'g'li? Demak ikkita bolasiligi ham bor, demak bug'ozi ham bor orasida mana. Ikkinchisi bug'oz, bittasi ona bola, ikkita bolasi bor.
1 milyon so'mga 900 ming so'm o'zi aytilishdi, lekin bozor narx bermagan u. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? Bor. Ayting. 99 lik. 239 75 65. Telefon qilaverasiz, demak, kimga ma'qul bo'lsa, ichkilar narxlari demak. Xo'sh, ikkita tuqqanmi, to'g'ri? Assalomu alaykum. Qancha aytdingiz? 4.5 million deyapman. 4.5 million so'm qo'chqor bo'llari? Demak, qo'chqor bo'llari 4.5 million so'mdan haydalibdi. Ikkita bo'lsa ham qarab o'ziga teng bo'lgan qora quloq qo'ylarimizdan. Qo'yimiz o'zi demak taxminan 3 qorin tuqqan. Mana ko'rinishi. Mana bolachalari. Qo'ysh qarab o'ziga teng. Bozor qancha narx berdi bunga? Bozor qancha narx berdi? Bozor 3 million berdi. 3 million so'm berilmayapti demak. Ona bolaga demak ikkita bolasi bilan 3 million so'm bozor narx bergan, berilmagan. Mana qo'yimiz o'zi anchagina yirikroq. Bolachalari ham anchagina yirik bo'lib qolgan. Qo'chqor dedingizmi bolalar? Ikkalasi ham qo'chqor. Xo'sh, telefon nomeringiz bormi? Ayting. 99. 99lik 3 qorin tuqqanmi? 2 qorin. 2 qorin tuqqan. Xo'sh, 2 ta. Pulni nach. 4.5 million deyapman. Aytavering, 99lik 266 55 86. Telefon qilaverasizlar, demak, kimga ma'qul bo'lsa narxlari kelishtirib beriladi. Bolachalari anchagina yirikroq ekan buni mana. Xo'sh, demak, keyinglarga o'tamiz. Jam bilan qanchadan aytamiz ona bolalar? 17. 1 million 700 ming so'm qora quloq qo'ylarimizdan qo'chqorim bo'lasi, mana bo'ladi. Qo'ycha urg'ochi demak. Qo'yni o'zi necha qorim tuqqan? Buni qaytaring degan? 4 ta. 4 ta tuqqan. Xo'sh, bozor qancha narx beribdi? 14. 1 million 400 ming so'mga demak berilmayapti. 1 million 400 ming so'mga berilmagan ona bola qo'ylarimizdan mana bo'lsa. Mana orqa qismda ko'rishadi. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? Ayting, unisi unisi qo'chqormi? Bo'zmi? Yo'q. 1 million 200 ming so'm aytilishi. Sir qo'yimiz demak, 1 million 200 ming so'm qashqa qo'ylarimizdan. Ayting nomerini. 90lik. 612. 3173. Telefon qilaverasizlar, Buxoro us kanali ko'ramiz. Ona bola qancha bo'ladi, ham hurmat. Mana ona bola bo'lkan. Xo'sh, qora quloq qo'yimiz, ona bola, mana bolachasi. Narx qancha bo'ladi? 17. Birinchi qorin tug'ishi ekan, shuni. 17 narx aytilibdi. Bozor qancha so'radi bunda? 14. 14. Qo'chqormi? Qo'ychi. Urg'ochi. Qo'ch 14 1 million 400 ming so'm bozor narxi bo'lgan, bolachasi toza tug'ilgan. Urg'ochi ekan, demak, ko'paysin variantda. Qo'ch bunisi bu qo'ysiz. Qancha aytamiz buni? 18. 1 million 800 ming so'm narxi aytilib duraga ekan bu. Qo'ch bunga qancha so'radilar? Ol narx bo'lmoq. Bormi telefon nomeringiz? 93lik. 139. 93.00. Telefon qilaverasizlar, demak, akamizga. Qo'yimiz birinchi qorin tug'ishi, bolachasi urg'ochi. Mana, qo'yni orqa tomondan ko'rinishi. Qancha bo'ldi? Qarab duraga ekan bu. Qo'ch, qo'chqor qancha bo'ldi? Qo'chqor qancha bo'ldi, qo'chqor? 3 million. 3 million. Qoraquloq qo'chqorlarimizdan urug'chilikka uchun olsa bo'ladi mana. 3 million so'm narx aytilibdi. E'tibordan uzoqroq. Jivoy bo'lsa o'lchandimi, yo'qmi? O'lchanmadi ular. Taxminan 75 kilo chiqadi bu. Xo'sh, bozor qancha narx berdi? Har kim xil so'raganlar bo'ldimi? 24 qildi. 24, 2 million 400 ming so'm bozor narx bergan, demak, berilmagan. Shoh qo'chqorlarimizdan ekan mana. Xo'sh, telefon nomer bormi? Ayting. 93lik. 457. 57.00. Unisichi, u qisirmi? Qisir. Qisir qo'yimiz qancha aytamiz uni? 2 million deyapmiz. 2 million so'm. So'raganlar qancha bo'ldi? 17. 1 million 700 ming so'm, demak, bozor narxi bergan. Urg'ochi qo'yimizni qisiri mana. Qo'ysh, ikkolaringiz bittami? Yo'q. Bormi telefon nomeringiz? Bor. Ayting. 93. 93lik. 622. 02.03. Telefon qilasizlar, demak, narxlari kelishtirib beriladi. Boqilgan qo'ylarimizdan ikkalasi. Unisi qo'chqor. Aka, bozorlaringizni bersin. Qo'ysh. Bu kimdan? Qancha aytibsizlar buni? 2.5 million so'm. Urg'ochimi ikkalasi ham? Yo'q, qo'chqormi? Qo'chqormi? 2.5 million so'mdan narx aytilayotgan qo'chqorlarimizdan mana ular. Mana orqalardan ko'rinishi. Xo'sh, yemga tayyor qo'chqorlarimizdan bular ikkalasi. Bozor qanchadan so'radi? 2 million. 2 milliondan berilmadi. Demak, 2 million so'mdan berilmagan qo'chqorlarimiz. Xo'sh, mana uzoqlar ko'rinishi. E'tibordan zo'rroq. Darishi boqsa bo'ladi bularni. Xo'sh, bormi telefon nomering? 97lik 775 72 28. Xo'sh, 75 kilo atrofidagi qo'chqorlarimiz ikkalasi. Xo'sh, bu qancha bo'ldi aka? Hormang. Assalomu alaykum. Urg'ochi? Bo'g'izmi? Bo'g'iz qo'ylar. Demak, qora quloq ham bo'g'iz, keyingi qizil qo'yimiz bo'yansa ham ikkoy ham bo'g'iz. Qanchadan aytamiz bularni?
1 million 200 ming so'mda. Demak 1 million 200 ming so'm yelin qilganmi? Yelin qilgan tayyor. Ikkalasi ham duraga qo'ylarimiz ekan bular. Xo'sh, bozor qanchadan so'radi? Bozor 1 milliondan beraman. 1 million so'mdan bermadi. Xo'sh, yelin qilgan dedingiz-a? Tayyor uzi ikkalasi ham. 1 million so'mdan demak berilmagan yelin qilgan qo'ylarimiz ikkalasi ham mana. Mana orqalaridan ko'rinishar. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? Yo'q ham bular. Yo'q. Yo'q qo'ylaydi ham mana. Xo'sh, taxminan bu 2-chi qorin. Birga bo'lmasa kerak bu. Xo'sh, bunisi birga bo'lsa kerak mana. Xo'sh, telefon nomerini ayting. 91. 91lik. 245. 245. 0945. Telefon qilib yurasizlar, demak narxlari kelishtirib ber. Ikkalasi ham bo'g'iz variant qo'ylarimizdan. Xo'sh, ona bola ichi qancha bo'ladi ham, hormat? 1 million deyapman. 1 million so'm ona bola ichi ikkita bolasizlar, mana bolachalari. Narmoda? Narmoda. Bittasi nar, bittasi demak moda. Xo'sh, bozor qancha so'radi? 800 so'radi. 800 ming so'mga demak berilmadi. Ona bola ichkimiz demak 800 ming so'mga berilmagan ikkita bolasizlar. Ona bola qo'ychi. 2 million so'm narxi aytilibdi. Ona bola qo'y, qo'chqorin bolasi? Qo'chqorcha. Bozor qancha so'radi buni? Bozor qancha? Narx qillami? Qildilar. Xo'sh, demak kelishtirib beramiz. Bormi telefon nomerimiz? Bor. Ayting. 91lik 411 43 43 33 91lik 413 43 33 telefon qilasizlar, demak narxlari kelishtirib ber. Qo'chqorlar qanchadan bo'ldi? Assalomu alaykum. Urg'ochi qo'ylami? Men e'tibor qilmayman. Urg'ochi qo'ylar qanchadan aytilibdi? Qisirda bular shundaymi? Qisir boqilgan qo'ylarimiz. Bozorimiz yirik qo'ylar desak ham bo'ladimi? Mana uzoqdan ko'rinishi. Aytilishi qanchadan? 4 milliondan. 4 million so'mdan narx aytilibdi, demak. Mana orqalardan ko'rish. Man degan qo'chqordan semiz bular mana buni. 4 million so'mdan narx aytilibdi, demak, akamizga 3 ta. Uchalasi ham boqilgan. Xo'sh, voy vazni o'lchandimi yo'qmi bularni? O'lchaganiz yo'qmi? Bunisini o'zi 85 kilo. Demak 85 kilo bunisi bo'ladigan bo'lsa, bular 100 kilodan ancha ortiq bo'ladi mana bu ikkita oq qo'yimiz deb. 100 kilodan ortiq bo'ladi. Mana uni 85 kilo deb. Bunisiga qarang, bularni et badani ham, gavdasi ham kattaroq. Xo'sh, bozor narx berdim aka. Yo'qmi? Kech keldi. Kech keldi, savdo bo'lmadi. Telefon nomerimiz bormi? Ayting. 711 90-chilik. 90-lik 711 6099. 100 kilodan og'irroq chiqadi ikkita oq qo'yimiz. Bunisini kilosini aytib o'tdik. Telefon qilib yurasizlar akamizga, demak, qassoblar bo'lsa qassoblar, Toshkentga yetadigan bo'lsa Toshkentda ko'rishinglar. Gap yo'q aka. Tarifini aytib o'tyapman shularni aka. Xo'sh, qo'shqon qo'shilgan. Aha. Qo'shilgan bug'oz emas bular. Bug'oz emas bular. Bular qisir boqilgan-ku. Xo'sh, bular qanchadan bo'ldi ona bolalar? 2.5 milliondan. Assalomu alaykum. 2.5 million so'mdan narx aytilayotgan ona bola qo'ylarimiz. Bular ham anchagina yirikroq. Bolachalari ham anchagina yirikroqdi. Xo'sh, bozor qanchadan narx berdi bularga? 2dan. 2 million so'mdan qo'chqorin bolalari. Bolalari ikkalasiniki ham qo'chqor. Ikkalasiniki ham demak qo'chqor. 2 million so'mdan bozor narx bergan, demak berilmagan. Mana unisi bolasi. Bunisi demak qashqani bolasi, mana unisi mana. Qashqa. Xo'sh, ikkalasiniki ham qo'chqor ekan. 2 million so'mdan berilmagan yirik qo'ylarimiz, boshqa qo'ylarimizdan 1 million 700 ming so'mdan farq qiladi, 1 million 700 ming so'mlik qo'ylarimizdan demak. Aka, dodi qanchadan beramiz ikkalasini? Yavli xola deganga aytaveraman. 44ga beramiz. 44ga beriladi. 2 million 200 ming so'mdan 4 million 400 ming so'm bo'lsa, demak beriladi ikkita qo'yimiz. Yirik qo'ylarimiz ikkalasi. Xo'sh, barra bug'uzmi bu? Qisir aka. Qisir. Buni qancha aytamiz? 1 million 300 ming so'mga berilmayaptimi? Yo'q, aytilishi. 1 million so'm savdo bo'lyapti. Demak, 1 million 300 ming so'mdan narx aytilyapti, 1 million so'm savdo bo'lgan qisir barralarimizdan. Xo'sh, qo'ylarni ach qorindan tuqqan aka bular? Qorindan aka, yosh qo'ylar. Bir qorindan tuqqanmi? Ikkita, ikkita. Ikki qorindan tuqqan qo'ylarimiz, yosh qo'ylarimiz ekanlar. Xo'sh, telefon nomerini ayting. 91. 91lik. 247. 50. 93. Telefon qilib yurasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi. Mana qo'ylarimiz orqa tomondan ko'rsatib.